Endi esa ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvga sabab bo'lgan yo'l transport hodisalari haqida ma'lumot beramiz. Samarqand tumani Ravonak mahallasidagi Jasmina do'koni yaqinida qora rangli Gentra avtomashinasi maktab bolalaridan birini urib yuborib, voqea joyidan qochib ketgan. Sarlavhasi bilan tarqalgan xabar bo'yicha ma'lumot beramiz. Joriy yilning 18-dekabr kuni soat 17:25larda Samarqand viloyati Samarqand tumani Ravonak mahallasi hududidan o'tuvchi yo'lda yo'lning o'ng tomonidan chap tomoniga kesib o'tayotgan 2011-yilda tug'ilgan 7-sinf maktab o'quvchisini shu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan qora rangli davlat raqam belgisisiz Gentra rusumli transport vositasi urib yuborib, voqea joyidan qochib ketgan. Oqibatda maktab o'quvchisi tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga yotqizilgan. Yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ushbu haydovchi va transport vositasi aniqlandi. Buni qarangki, haydovchi 15 yoshli maktab o'quvchisi ekanligi, yo'l transport hodisasi sodir etgandan so'ng ustaxonaga borib, avtomashinani ta'mirlatishga ham ulgurganligi aniqlandi. Ushbu yo'l transport hodisasini sodir etib, voqea joyidan yashiringan haydovchi hamda transport vositasi topilib, hozirgi paytda Samarqand tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. O'shin keldi, shu faram sinib keldi deb aytdi. Men lesensiyaga urib oldim, nima dedi? Keyin qay bitta farani almashtirib berishga 50 ming so'm bilan biz gaplashdik. Keyin almashtirib berdim. Qilgan ishimda men pushaymonman. O'zim bilan tengilarga mashinani siz boshqarmaslikka olib qo'shmaslikka maslahat beraman. O'zim qilgan xulosam, so'roqsiz haydab chiqqanim bugun mana ayanchli oqibatga olib kelishga sal qoldi. Men bu qilgan ishimdan pushaymonman va boshqa bu ishni qilmayman. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmagan bolaning yaqinlari ishtirokida u tahsil olayotgan maktabda muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Samarqand tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qilamiz. Yuqoridagilardan kelib chiqib, ota-onalarga voyaga yetmagan bolalarga rul boshqaruvini aslo bermasliklari haqida ogohlantirib, bolalarni doimo nazorat qilishingizni so'raymiz. Avtomashina ta'mirlash ustalariga esa yo'l transport hodisalari natijasida shikastlangan transport vositalarini faqatgina yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari tomonidan berilgan ruxsatnomadan so'ng ta'mirlash zarurligini eslatib o'tamiz.